Qayoqqa ketyapsan, bu yoqqa kel. Tinchlikmi, dada? Qayoqqa ketyapsan? Shunday bitta chimildiq kiribdi. To'xtab tur, tog'ang Rossiyadan ish topibdi. To'yda ko'rding, qancha xarajat bo'ldi. Shularni qoplash uchun ishlab kelasan, o'g'lim. Xo'p, shuni keliningiz olib. Kirib chiqish qochmaydi, kelganingdan keyin kirib chiqaverasan, xo'pmi? Samolyoting bugun uchadi, bolam. Xo'p, keliningiz bilan xayrlashib chiqay, dada. O'lyapsanmi? O'lgani o'lyapti. To'y. Qayerga ketyapti? Keladi, keladi. Bir aylanib kelsin. A, tezroq kelsin-da, qay bo'lmasa. Ha, keladi. Yo'q. Dada, shuni Bor dedim. Ayta, mayka bilan turchka olgin, bo'ladi. Boshqa narsa olma. Yangilik bormi? O'g'liz Rossiyada bo'lsa, qanaqa yangilik bo'lsin? Qara. O'g'ling eshitganda telefon qilyapti. Assalomu alaykum, dada. Ha, qandaysan, to'y? Zo'r. Ana qo'shnimiz Jo'rabek to'yi men bilan bir kunda bo'lgandi, o'sha farzandli bo'pti. Zo'r bo'pti-ku. Sen u narsalarni o'ylama, sen ishni qilgin, bolam. Shunga men ham borsam farzandli bo'lsammi degandim. Qayoq? Alo, dada, qotib qoldingiz. Dada, qotib qoldingiz. Qotib qoldimmi? Мошенник. Aldab kelmoqchi bo'lyapti. Kiysalar yaxshi bo'laydi, manimcha. Kelsa sizga yaxshi bo'ladi. Bizgachi? Qarzlarni kim to'laydi, kelin? Yur oldimga tur. Boshidan qochsa. Quda, nima qilyapsiz, quda? Ha, quda, odam bodam emas ekansiz. O'g'lingizni to'y kuni Moskvaga uchirib yuborib, qizimga oson tutmang-da. Haligacha qaytgani yo'q. Keladi. Nima, qizingizni sabr qilishga o'rgatmaganmisiz? Sabrni ham chegarasi bo'ladi. Qancha bo'ldi ketganiga? Endi 7 yil bo'ldi-ku. 7 yil qachon qaytadi? Qachon qaytadi? Ha, bir oz qoldi, 5 yilda qaytadi. Sadqay odam ket. O'g'lim, to'xtang, to'xtang. Ha? Ketaman deyapti xotining. Bizga ham oson tutma, bolam. O'zing gaplash. Ha, jo'natding pul, hozir pul jo'natibdi. Pul jo'natibdi. Qachon jo'natding? O'lay odam bo'lmaydi. Bunga pul kerak, pul. Bola kerak emas, yo'q. Yaxshimisiz, dada? Tinchlikmi? Tinchlik emas, bolam. Jo'raqul akangni o'g'li dadasiga mashina sovg'a qildi. A, men ham pul yig'ib qo'yganman, unda qaytaman, o'zim olib beraman. Sen uydan qayoqqa qaytasan? Sen pulni jo'nat, o'zim bilaman qayerda olishni. Sen pulni jo'nat, bo'ldi. A, men qachon qaytaman, dada? Sen Alo. Yana qotib qolyaptimi? Alo. Obbo. O'chirdimi? Qaytaman deydi. Menga bu buncha qaytishga qiziqadi. Nima poylayapsiz, kelin? Nima poylayapsiz? Oh.